Surxondaryo, mashalloh. Hozir Surxondaryodamisiz yoki chetdamisiz? Surxondaryoda, Surxondaryodaman. Paket Damas mashinasi nasib qildi sizga, akajonim. Tabriklaymiz. Ey aka, boringizga shukur, aka, boringizga shukur. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, hammasiga erishib yursin, aka. Bundan ham zo'rlariga. Bu marta yutolmaganlar bo'lsa, keyingi martaga bundan zo'rlarini yutsin, aka. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Sherzod Chestney kanalidan bilet oluvdik. Surxondaryo viloyati Cho'chi tumanidanman. Bitta bilet oluvdim. Alloh nasib qilgan ekan, paket Damas chiqdi. Mana hozir nomimizga o'tkazib, endi olib ketyapmiz. Xudo xohlasa, qolganlarga ham tavsiya qilamiz, o'ynanglar, yutinglar. Yutolmaganlar bo'lsa, xafa bo'lmanglar, keyingi marta albatta chiqadi. Ko'pchilik ishonmaganda bermaydi, bermaydi. Mana hammaga navbati bilan kelgan ekan, biz ham navbatimiz kelib olib ketyapmiz Damasni. Qolganlar ham sabrli bo'lishini, hammaga yutganlarga xudo xohlasa mashinasi albatta beriladi. Ishonchli ekan 100%. O'ynanglar, yutinglar, hammaga omad yana bir marta. Yutolmaganlar bo'lsa, xafachilik bo'lmasin. Kimnidir oilasiga xursandchilik beryapsizlar, xursandchilik kirib olib boryapsizlar. Albatta ular ham xursandchiligi sizlarga ham mashina bo'lib qaytadi inshaalloh. O'ynanglar, faqat to'xtab qolmanglar. Albatta o'ynash kerak, harakatda avvalo ishonch bo'lishi kerak odam o'zida yutaman deydi. Albatta chiqadi. Mana ishonib bitta dona bilet olgandim. Shu bitta donaga endi Damas chiqdi, paket Damas. Xursandmiz, xudo xohlasa qolganlarga ham nasib qilsin. Yutgan kuni Damas yutgan kuni yonida edik. Xursandchilik, kechqurun o'tirdik hammamiz. Ishonmasdan keldik mana. Haqiqatdan bor ekan. O'ynangizlar, yutingizlar. Mana yangi Damas pachka. Tabriklaymiz amakimni. Rahmat. 16 hozirgi 17 turga ham bilet olganmiz 10 ta. Xudo xohlasa bundan ham endi BMWni kuttiribmiz, nasib bo'lsa, o'shani ham shu yerdan olib ketamiz inshaalloh. Milliy shouga ham qatnashib qo'yganmiz. Undan ham nasib bo'lsa mashina olib ketamiz. Niyatimiz katta. Sherzod Chestney zo'r, albatta qatnashinglar va yutinglar.